Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati batalyonida shaxsiy tarkib o'rtasida xizmat intizomini mustahkamlash hamda qonuniylikni ta'minlash masalalariga bag'ishlangan ertalabki yo'riqnoma bo'lib o'tdi. Mazkur tadbirda viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati hamda ichki ishlar vazirligi, shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Jizzax viloyat bo'yicha bo'limi xodimlari ishtirok etib, yo'l patrul xizmati inspektorlariga jinoyatchilikning oldini olish, korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik harakat ishtirokchilariga xushmuomalalikda bo'lish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Shuningdek, fuqarolar murojaatlari bilan ishlaydigan xodimlarga ularning har bir murojaatini qonuniy ko'rib chiqishligini ta'minlash hamda xizmat davomida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar bo'yicha so'z yuritildi. Yo'l patrul xizmati inspektorlariga xizmat vazifasini o'tash davomida hushyor bo'lishligi, harakat xavfsizligini ta'minlash eng asosiy vazifa ekanligi tushuntirildi. Shu kuni viloyat yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi apparati xodimlari va ularning ota-onalari, oila a'zolari ishtirokida yig'ilish bo'lib o'tdi. Mazkur yig'ilishda viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, ichki ishlar vazirligi, shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi, Jizzax viloyat bo'yicha bo'limi boshlig'i hamda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati ishtirok etdi. Dastlab O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023-yil 20-yanvar kungi ichki ishlar organlarini xalqchil, professional tuzilmaga aylantirish va aholi bilan yanada yaqin hamkorlikda ishlashga yo'naltirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorining mazmuni mohiyati tushuntirilib, xodimlarning xizmat intizomi, xizmat davomida yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar haqida so'z yuritilib, xodimlarning oiladagi o'rni va ish faoliyatini samarali tashkil etishda oilaning xotirjamligi muhim o'rin tutishi haqida so'z yuritildi. Shuningdek, bugungi kunda ichki ishlar organlari xodimlariga berilayotgan imkoniyatlar, jumladan imtiyozli kreditlar asosida uy bilan ta'minlanishi, avtomashina sotib olish hamda bir qator moddiy yordamlar ko'rsatilayotganligi haqida so'z yuritilib, har bir xodim namunali va o'z ishiga sidqidildan yondashib xizmat qilishligi ta'kidlandi. Shuningdek, ota-onalarga yangi qurilib foydalanishga topshirilgan yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasida xodimlarga yaratilgan shart-sharoitlar yaqindan tanishtirildi. Tarixdan so'zlovchi muzey, mujazgina kutubxona, xodimlar dam olish xonasi, fuqarolar bilan o'zaro axborot almashuvchi axborot guruhi studiyasi bilan yaqindan tanishtirildi. Bu yerdagi imkoniyatlarni ko'rgan ota-onalar yuzdagi tabassum farzandlarining kasbidan faxrlanishini yana bir bor namoyon etdi. Shu kuni Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati batalyonida ham ota-onalar yig'ilishi tashkil etildi. Unda yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda ularning ota-onalari ishtirok etdilar. Dastlab xizmat intizomi va qonuniylikni ta'minlash bo'yicha so'z yuritilib, xodimlarga fuqarolar bilan muloqotda xushmuomalada bo'lishligi ta'kidlandi. Bu kabi tadbirlarni tashkil etishdan maqsad xodim va fuqarolar o'rtasidagi shaffoflikni ta'minlash, fuqarolarning xodimlarga bo'lgan ishonchini oshirish, tizimda professional ichki ishlar xodimi bo'lib faoliyat yuritishligiga qaratilganligi bilan ahamiyatlidir.